Xalqimizda folbinlik, insonlar taqdirini bashorat qilish, duoxonlik bilan kasallarni o'qib qo'yish orqali kun kechiradiganlar bor. Qizig'i shundaki, ularning aytishicha, bir paytlar ular qattiq kasal bo'lib qolishgan ekan. Shunda tushlarida kimdir ko'rinib, "Sen shuni bo'yningga olishing kerak, bo'lmasa tuzalmaysan" deyishgan. Kasallar esa bunga ko'nishgan va bir pasda tabib bo'lib qolishgan. Bu jarayonlarning haqiqati nimalardan iborat? Va keyinchalik ham shunday vaziyatlarga duch kelinsa nima qilish kerak? Xo'p, folbinlik qilish shariatimizda qat'iyan man etilgan harom ishlardan bo'ladi. Folbinlik qilish mutlaqo mu'min musulmon inson uchun mumkin emas, harom, nihoyatda qattiq gunoh hisoblanadi. Folbinlarni agar rost gapirsa ham yolg'onchilardir deganlar payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom. Mana bu narsani yaxshi bilish kerak. Insonlar taqdirini bashorat qilish, ya'ni kelajakda unday bo'lasan, bunday bo'lasan deb aytish ma'nolari ham mutlaqo mumkin emas, chunki kelajakdagi g'ayb ilmini faqat Alloh taoloning o'zigina biladi. Allohdan boshqa hech bir zot bu narsalarni bilmaydi. Kimdir shu narsalarni bilaman, taqdirni qanday bo'lishini bayon qilib beraman degan da'voni qilsa, yolg'onchi bo'ladi, gunohkori azim bo'ladi, Alloh taoloning huzurida demak katta bir osiylik qilgan bo'ladi. Duoxonlik bilan kasallarni o'qib qo'yish esa shariat chizib bergan chegarada, shariatimizni ko'rsatmasiga muvofiq holda o'sha qaysi bir narsalarga dam solish mumkin desa, o'shini qilsa va dam solishni sunnatda ko'rsatganidek dinimiz ta'limotlari asosida qilsa durust, lekin bu narsani kasb qilib olib, shu orqali kun kechiradigan bo'lish ham mumkin emas. Endi ana shu shariatda ruxsat berilmagan folbinlik, insonlar taqdirini bashorat qilish va turli tuman noshar'iy tarzda duoxonlik qilib kun kechirish ma'nolariga o'zlariga bahona qilib ko'rsatayotgan narsalari ham noto'g'ri narsa. Tushlarida bir narsani ko'rib, "Mani palonchi duoxonlik qil dedi tushimda, shuning uchun duoxon bo'ldim" degan duo, ya'ni da'vo hujjat dalil tarzida o'tmaydi. Na unda shunda tabiblik qil dedi, shuning uchun tabiblik qilyapman, bu ma'noda mani shar'iy asosim bor deyishga, duoxonlik qilishga yoki folbinlik qilishga hech kimni haqqi yo'q. Bular hammasi tushdagi narsalar. Bular hammasi alahlash yoki qandaydir jin tekkanlikni alomati bo'ladi. Bu paytda demak o'sha odamni holatiga qarab uni davolash kerak. Uni demak, mana shunday holatlardan chiqib olishi uchun yordam berish kerak bo'ladi. Uni taqdirlash, uni ulug'lash, unga shundoq bo'lgan ekan, bu qandaydir xudo bergan odam ekan, uni hurmatini qilaylik yoki ulug'laylik, ehtiyot bo'laylik degan xayollarga bormaslik kerak.